بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، رسول الله صلى الله عليه وسلم مدينة يشارك الله مدينة أطرافها قرول الله تايلة قوين الله برنيشة صحابة الله تايلة قوين الله بلار مدينة أطراف الله أعلان بيروش أرده بران دشمن كيب قولسا yoki biron bir falokat yoki bir yomonlik bo'lib qolsa darrov payg'ambar alayhissalomga xabar bergan. Mana shunday jamoatlardan biriga Osim ibn Sobit radhiyallohu anhuni amir qilib jo'natdilar. Bular 10 kishi edilar. Bu jo'natganlarini payg'ambar alayhissalom o'zlari bilardilar va mana shu 10 kishidan iborat guruh bilar edi xolos. Bular yo'lga chiqishdi. Makkaga yaqinlashib, Asfon bilan Makka oralig'idagi bir yerga yetib borishganda dushmanlar bilib qolishdi. Borib, o'sha yaqin atrofdagi mushriklarning bir qabilasiga chaqib qo'yishdi bular borligini. Ular darrov 100 kishidan ko'proq odam bilan hammasi merganlar, otishni yaxshi biladigan merganlar bilan kelib, ularni qurshab olishdi. Ular payg'ambar alayhisalom yuborgan guruh ulardan qochib tog'ga chiqib olishdi. Shunda ular aytishdiki, tushinglar, sizlarga omonlik beramiz, o'ldirmaymiz sizlarni, deyishdi. Osim aytdilarki, men kofir kishining bergan omonligiga hech qachon ishonmayman, men tushmayman, dedilar. Lekin bu guruhdan 3 kishi, bularning ichida Xubayb va Zayd va yana bir kishi tushishdi pastga. Qolganlarni bo'lsa pastdagi merganlar otib o'ldirishdi. Uchovlon pastga tushganda qo'llarini darrov bog'lab qo'yishdi pastdagilar. Shunda uchinchi kishi, hadisda nomi zikr qilinmagan kishi aytdilarki, bu xiyonatning birinchisi bo'ldi. Bu yog'iga men sizlar bilan yurmayman, dedilar. Majburlashdi, yurmadilar. U kishini ham ana shu yerni o'zida o'ldirib shahid qilishdi. Bular bilan Xubayb bilan Zayd ibn Dasina degan kishi sahobalar yurishdi. Ularni Makkaga olib ketishdi. Makkaga olib borib, mushriklarga sotib yuborishdi. Chunki bu Badr jangidan keyingi holat edi. Badr jangida Xubayb bilan Zayd Qurayshdan bo'lgan ba'zi bir mushriklarni o'ldirishgan edi. Jang bo'lgandan keyin albatta qarab o'tirmaydi odam. Jim tursa uni o'ldirishadi. Qurayshlik ba'zi bir mushriklarni o'ldirib qo'yishgan edi. O'shalarning egalariga, ya'ni valiylarga bularni sotib yuborishdi. Ular bo'lsa xursand bo'lishib, dadamizning qotilini ushladik, sotib olib, endi dadamizning qasosini olamiz endi bundan. O'ldiramiz, deb ularni qamab qo'yishdi. Endi bu yoqqa yaxshilab quloq solinglar. Xubayb qo'llari, oyoqlari zanjirband holatda bir kishining uyida qoldilar. Qamab qo'yilgan edi bu kishini. Keyin uy egalaridan ustara so'radilar bir tozalanishlik uchun. Bu kishini qamab qo'yishdi bir kunni belgilab haramdan tashqariga olib chiqib o'ldirishlik uchun. Hatto mushriklar ham haramning ichida Makka chegarasida o'ldirish mumkin emas deb bilishardi. Hatto otalarining qotili bo'lsa ham Ka'baning yaqinida turgan bo'lsa Ka'baning hurmatidan o'ldirishmasdi, tegishmasdi. Bir kunni belgilashdi, haramdan tashqariga olib chiqib o'ldiramiz Xubaybni deb. O'sha paytgacha Xubayb qamoqda bo'lib turdilar. Uy qamoqda. Qamoqda o'tirar ekanlar, uy egasidan ustara so'radilar poklanishlik uchun. Shunda uy egasining kichkina qizchasi o'ynab-o'ynab Xubaybning oldilariga kirib qoldi. Xubayb bu qizchani tizzalariga o'tkazib erkalab turgandilar. Qo'llarida ustara bor. Uyni egasi ko'rib esi chiqib ketdi. Shunchalik qattiq qo'rqib ketdiki, hozir Xubayb mani qizimni garovga oladi yoki so'yadi yoki bir narsa qilib qo'yadi deb qo'rqdi. Xubayb aytdilarki, qo'rqib ketdingmi? Xotirjam bo'l, men unaqa qilmayman, dedilar. Meni vahshiy odam deb o'ylamagin. Musulmon odam vahshiy bo'lmaydi. Xotirjam bo'l. Men seni qo'lingda asir bo'lsam ham menda mehr shafqat bor. Tegmayman seni qizingga, xotirjam bo'l, deb qizni qo'yib yubordilar. Uyda egasi aytadiki,
Alloh nomiga qasam ichaman. Makkada va Makkaning atrofida uzum o'smas edi. Men Xubaybning qo'lida uzum yeb turganligini o'z ko'zim bilan ko'rdim dedi. Bu Xubaybga bo'lgan Alloh taoloning karomatlari edi. O'sha kun keldi. Xubaybni haramdan tashqariga olib chiqishdi. Keyin to'planib o'ldirmoqchi bo'lishganda Xubayb aytdilarki, "Meni tek qo'yinglar, 2 rakat namoz o'qib olayin" dedilar. 2 rakat namoz o'qidilar. Aytdilarki, namoz o'qib bo'lganlardan keyin agar o'limdan qo'rqib uzun o'qidi demaganlarida edi, bundan ham ko'ra uzunroq qilib o'qirdim namozimni dedilar. Shundan keyin o'limdan oldin 2 rakat namoz o'qib olishlik Xubaybdan sunnat bo'lib qoldi. Xubayb namoz o'qib bo'lganlardan keyin qo'llarini osmonga ko'tardilar. Ey Alloh, bularni birma-bir o'zing halok qilgin deb duoibad qildilar. Shu bilan Xubaybni o'ldirishdi. Hadis sharhlovchilari aytishadiki, bir yil o'tmadi, mana shu duoibad qilingan insonlardan birontasi qolgani yo'q hayotda, tirik qolmadi. Hammasi o'lib ketdi dedilar. Bularga bosh bo'lgan Osim ham Qurayshdagi ba'zi bir kishilarni o'ldirgan edilar jangda. O'lgan kishilarning egalari odam jo'natishdi. Osim o'ldirilgan joyga borib, Osimni biron tanasini, kallasini va qo'linimi kesib olib kelinglar deb odam jo'natishdi. Ular Osim o'ldirilgan joyga borib qarashsa, Osimning jasadini asalari qoplab olgan edi. Birontalari Osimning jasadiga yaqinlasha olmadi ham. Qo'llardan kelmadi, hech narsa qilisha olmadi. Quruq qaytishdi. Qissaning boshida Osim radhiyallohu anhu bu falokatlik fojia boshlanishi bilan aytgan edilarki, "Ey Alloh, biz to'g'rimizda payg'ambaringa xabar berib qo'ygin" deb nola qilgan edilar. Shu voqealar bo'lgan kuni payg'ambar sollallohu alayhi vasallam sahobalarga aytib berdilar bu qissani. Bugun sizlarga aytib bermoqchi bo'lganimiz mana shular edi. Keyingi suhbatlarda ko'rishguncha salomat bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.